Butun dunyo tillari ichida o'zbek tili o'zining serma'no qirralari, ifoda injaliklari, til qonuniyatlari va necha yuzlab fazilatlari bilan ajralib turishini faxr bilan tilga olishimiz mumkin. Men o'zbek tili va adabiyoti fakultasini o'qigan oddiygina bir kishi sifatida ham, o'zbekning farzandi sifatida ham ushbu tilni o'rganishni, o'rgatishni va unda yozish, o'qishni o'z zimmamga qo'yganman va buni o'z burchim deb bilaman. Shuning uchun ham oilada o'zbekona farhangga, o'zbekona xususiyatlarga boy bo'lib yashash niyatini ko'zlab, hali 4 yosh va 2 yoshni to'ldirmagan farzandlarim bilan o'zbekchada gapirib, o'zbekcha taronalar aytib, ularga ertaklar aytib berib va hattoki o'z ona tilimizda qo'shiqlar eshitib turamiz. Ma'lumingiz kim oilada ota-bona yetakchi rolni o'ynaydi. Hatto onalar til targ'ibotchisi va himoyachisi sifatida ham tanilgan, chunki oilada farzand ota va onadan o'rganadi. Eng muhimi, onalar o'qituvchi rolini o'ynab, farzandlariga o'z ona tillarini o'rgatib, o'zlari ham o'zbek tilida kitoblar o'qib, mutolaa qilib va ushbu tilni rivojlantirishda hissa qo'shsinlar deb umid bildiraman. O'zbekcha o'qib, o'zbekcha yozib va o'zbekcha gapirib turaylik deb umid bildiraman.